Assalomu alaykum, hurmatli kitobxonlar, xush kelibsizlar kutubxonamizga. Bugun sizlarga men Baxtiyor oila kitobini taqdimot qilib bermoqchiman. Bu qanday kitob haqida sizlarga batafsil ozgina ma'lumot berib o'tmoqchiman. Bu qanday kitob? Baribir hammamiz dunyoga keldikmi, qizmi, o'g'ilmi, baribir peshonamizda yozilgan bir kun o'z juft havollarimizni topishimiz yozib qo'yilgan taqdirimizga. Qizlar o'z turmush o'rtoqlarini, o'g'il bolalar ham o'z turmush o'rtoqlarini topadilar. Bu taqdirimizda bor. Endi o'sha topgan vaqtdagi holatlar, misol uchun qiz tomon qanday kuyov topishi kerak, kelin tomon qanday jihatlarga e'tibor berish kerak, mana shu haqida bir boshdan batafsil tushuntirib berilgan. Ota-onalarimiz o'qish kerak bu kitobni, farzandlar o'qish kerak. Keyin turmush qurgandan keyin turmush qurganlarning o'rtasidagi munosabatlar yoritilgan bu kitobga. Misol uchun erkak kishi ayolga qanday munosabatda bo'ladi? Dalillar asosida, Qur'on va hadisdan dalillar asosida asoslab keltirilgan, yoki ayol kishi erkak kishiga qanday munosabatda bo'ladi, oilada qanday o'rni bor, ular o'zini oilasida mana ba'zi hayotga mana nazar solib kelamanda, har qanday oilada bo'ladi, kelishmovchiliklar bo'ladi. Katta yoshlilarga qarab kishilar qanday shu hayotlarini 30 yil, 40, 50 yil, 60 yil yashaganlar ham borda, birga yashashdi. Shularning o'rtasida shunaqa munosabatlar bo'lmaydimi degan fikr tug'iladi-da. Har bir inson agar turmush qurgan insonning oilasida bir notinchlik bo'lgan vaqtda shunaqa fikr tug'iladi. Qanday yashashdi degan narsa o'ylaydi. Xohlasa, xohlamasa shu fikr o'tadi. Yoki bo'lmasam qizlar, o'g'il bolalar oilasida ota-onasi urushib qolishadi, bo'ladi-da har qanday holatda. Ana shunda o'zini kelajagini bir kun xayolidan o'tkazishi mumkin-da. Aynan sizni mana shu kitob tarbiyalaydi. Har bir oila quradigan qiz, o'g'illarimiz o'qishi tavsiya qiladi. Sababi aytdim, Qur'ondan, hadisdan dalillar keltirgan, azizlarimizni so'zlaridan dalillar keltirilgan. Misol uchun erkak va ayol bir-biriga nikohlangandan so'ng aytilyaptiki bu kitobda taloq nima uchun erkak kishiga berildi? Sabab nima? Ustunligi nima? Agar erkakka berilgan sababi u chuqurroq o'ylaydigan kishi, kelajakni ko'ra oladigan kishi. Agar ayol kishiga berilsa, hamma nima bo'lib qoladi? Beva bo'lib qolar ekanda. Chunki ayol kishi bitta munosabati agar qo'shib qolsa o'rtada hech narsa ko'zga ko'rinmaydi-da. Lekin erkak o'sha o'zini erkakligini ko'rsata olish kerak. Hozirgi yoshlarimizda unaqa emas-da. Hozirgi yoshlarimiz ayollar bilan yo'q. Aslida erkak kishi o'zini erkakligini o'sha vaqtda ko'rsata oladi. Mana misol uchun hadis bilan mana shu kitobda yoritilgan. Umar roziyallohu anhuni agar eshitgan bo'lsanglar, oldilariga bir sahobiy kelib, o'zini xotinidan shikoyat uchun kelayotgan vaqtda uyinlarni oldiga kelganda ayol kishining ovozi baland chiqayotganini, xo'jayinini, ya'ni Umar roziyallohu anhudek zotni qo'pollik bilan o'z turmush o'rtog'iga qo'pollik bilan gapirayotganini eshitib qoladilar va sukut saqlab qaytayotganlarida Umar roziyallohu anhu eshiklarini ochib qoladilar. Nimaga keldingiz, nimaga qaytib ketyapsiz deganda, yo'q, men o'zimga tushuncha oldim, shunga ketyapmiz. Yo'q, nimaga keldingiz deb savol beradilar. Ana shunda aytadilarki, men xotinimdan shikoyat qilib kelayotgan edim, lekin qarasam sizni oilangizda ham shunday holat ketayotgan ekan. Sizni ovozlarini eshitmaganda, faqat xotinlarning haqoratli so'zlarini eshitgan. Umar roziyallohu anhu kim bo'lgan? Amirul Mo'minin, ya'ni musulmon olamida, hozir prezident deymiz-ku, musulmon olamining shohida, butun musulmonlarni boshqaruvchi zot bo'lganlar. Ana shunday zotni ayollari ham haqoratli so'zlar gapirganda jim tura olishni bilgan. Ana shunda aytadilarki, meni ayolim oilamga taomimni pishiradi, kiyimlarimni yuvadi, nima uchun farzandlarimni tarbiya qiladi, nima uchun uni mana shu ozgina siqilgan vaqtida menga ko'nglini ochish uchun aytgan, jahrini
chiqarib olish uchun aytgan so'zlariga men nima uchun sabr qila olmayman deb javob berganlar. Ana shuning uchun erkak kishining holati ana shu vaqtda erkakligi yuzaga chiqadi. Taloq berilgan ekan deb hozir nima uchun ajrimlar ko'p? Taloqni aytsa buzilib ketaveradi. Erkakning erkakligi ayolini oldida o'zini bosiq saqlay olgani birinchidan. Ayollarni esa itoatkor bo'lgan. Mana hozir aynan shu haqida yana ayollarga ham bu yerda urg'u berilgan. Ayollarning itoatkor bo'lishi erkakka, ya'ni turmush o'rtog'iga itoatkor bo'lishligi aytilgan. Hadislar bilan, Qur'on bilan dalil keltirilgan. Qur'on bilan dalil agar ochib batafsil o'qimoqchi bo'lsanglar, Qur'ondan dalil keltirilgani ham bor bu kitobda. Birma-bir aytilgan, yaxshilab tushunib olishimiz uchun endi ba'zi hadislarga e'tibor berdim. Keyin ayollarimizdan farzand tarbiyasi aytilgan. Farzand tarbiyasida qanday e'tibor berilishi kerak yoki erkaklarni hadisda misol uchun Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, erkakka ham nazar solingan bu yerda, ayolga ham. Erkak bolalariga eng yaxshi tarbiya beradigan zot bu erkak otasi deb aytilganda, lekin ayollarda ham shunday munosabat bor. Demak, qarz ikki qo'ldan chiqadi. Otaning ham o'z roli bor. Onaning ham farzand ustida o'z roli bor. Ota ko'chaga chiqib ketaverar ekanman, men ko'chani odamman, sen tarbiya berishing kerak deya olmaydi. O'sha kelganda, ishdan kelgan vaqtida 1 soat yoki yarim soat oldiga o'tirib, maslahat bilan uni tarbiya qilishligi otani o'zini o'rni bor. Misol uchun onalarda, bolalarda o'sha itoatsizlik bo'lishi mumkin, lekin otada baribir qo'rqib turadi, itoat bo'ladi. Oilani boshqarishda otalarning o'rni katta. Aytdik, mana taloq berilgan otaning o'rni katta. Sababi u chuqur o'ylaydigan zot. Ana shunday holatda komil qilib tarbiyalanib bo'lish kerak. O'g'il bolalarimiz, qizlarimiz esa o'zini ayol sifatligini bilib, qanday holda, qachon men aziz bo'laman deganda, mana Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislari bor. Ayolning eng yaxshisi itoatkor ayol degan hadislari bor ekan. Men itoat qilsam, men o'sha Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan yo'llaridan borar ekanman, u kishini bergan bashoratlarga ergashgan bo'lar ekanman deb o'ziga singdirib borish kerak. Bu holatda yana ota-onalarimizni o'rni katta, o'zlarining farzandlarini tarbiya qilishda ota-onalarimizni o'rni katta. Bunday kitoblarni tavsiya qilishda ham, misol uchun bilmagan ota-onalarimiz farzandiga qanday tarbiya berishni bilmaydi-da, lekin bu kitobni o'qigandan keyin men farzandimga yoshligidan tarbiya bolalikdan boshlanadi-da, birdaniga kirmay, bolalikdan chiroyli tarbiya berib, mana shunday deyilgan ekan, mana shu kitobda mana shunday yo'l tutishim kerak ekan degan o'qigandan keyin mana shu yo'l ko'rsata oladi. Buning uchun agar biz oilamizdagilar bilmasa, biz o'zimizni hozirdan isloh qilishimiz kerak. Kutubxonamizga kelib, mana shunaqa tarbiyaviy kitoblarimiz bor. Bitta nazar tashlab, kelajakda qanday inson bo'lishimiz, albatta kitob insonni o'zgartiradi. O'zimiz havodan ilm olmaymiz-ku. Kitob insonni o'zgartiradi. Qanday o'qiyotgan kitoblaringiz, mualliflariga qarab ajratib, komil inson, komil ona, komil ota bo'lish uchun yoki bo'lmasam davlat xizmatlarida ishlashimiz uchun hamda qandaydir sohada o'zimizni bir kamolotga erishishimiz uchun ham kitoblar bizni tarbiya qilar ekan, o'zimiz emas. Shu kitobni sizlarga tavsiya qilaman. Har birlaringni o'qishlaringni, albatta bu kelajaklaringni avvaldan ko'rishlik deb o'ylayman.